tilagi u ham bizga onadir. Ilmu hikmat qasrida u bizga yagonadir. Assalomu alaykum bizni kuzatayotgan aziz muxlislarimiz. Assalomu alaykum muhim yangiliklar ko'rsatuvining maxsus sonida ko'rishib turganimdan xursandman. Maxsus soni deb bekorga imoni aytmadi. Sababi 1 oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan dasturimizni boshlaymiz. Va ushbu bayram bilan ustozlarni tabriklaymiz. Doim ilm berishdan hech qachon charchamang. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Bugungi ko'rsatuvimiz boshlandi. Va bugun Gulsanam emas, yonimda esa Imona. Imona, kel, birinchi bo'lib haftalik yangiliklarni bilib olamiz. Undan keyin qiziqarli lavhalarga navbatni beramiz. Demak, hozir navbatni Malikaga beramiz, shundaymi? Ha, shunday. Hammaga salom do'stlar. Muhim yangiliklar dasturining yangiliklar sahifasida yana men Malika. Men sizlarga yangiliklarni aytishga tayyorman. Sizcha tomosha qilishga tayyormisiz? Unday bo'lsa men boshladim. Bilasizlarmi, 26 sentyabr Yevropa tili bayrami nishonlanar ekan. 2001 yil 26 sentyabrdan boshlab har yili Yevropa til bayrami nishonlanadi. Bundan maqsad tillarning rang-barangligi, ta'lim berishni va o'rgatishni rivojlantirishdir. Darhaqiqat hozirda kamida bitta xorijiy tilni biluvchi odamlar kundan-kunga oshib bormoqda. 27 sentyabr esa xalqaro sayyohlik kuni ekan. Har yili 27 sentyabr kuni jahon sayyohlik kunini nishonlash marosimi bo'lib, bu dunyoda sayyohlikning ahamiyati, uning jahon iqtisodiyotiga qo'shgan hissasi va ko'plab mamlakatlar xalqlari o'rtasidagi munosabatlarning rivojlanishiga o'z hissasini qo'shmoqda. Va ertaga 1 oktyabr biz uchun mehribon, qadrli ustozlarimizning bayrami nishonlanar ekan. Haqiqatan ham dunyodagi ming-minglab kasblar orasida ikkita buyuk kasb, shifokorlik va o'qituvchilik kasbi borki, ular toki hayot bor ekan o'zining ma'no mazmunini va olijanobligini, ahamiyati va hurmatini hech qachon yo'qotmaydi. Aziz xalqimizning bir naqlida, sen odamlarga 1 yil yaxshilik qilmoqchi bo'lsang, bug'doy ek, 10 yil yaxshilik qilmoqchi bo'lsang, ta'lim tarbiya ber deyilgan. Olamning gultojisi inson bo'lsa, ular orasida suyuklisi ustoz muallimdir. Har yili 1 oktyabr ustoz va murabbiylar kuni keng nishonlanmoqda. Qadim zamonlardan ustozga bo'lgan chuqur hurmat va ehtirom saqlanib qolgan. Mana shunday qiziqarli yangiliklar sizda ham bo'lmi? Agar bo'lsa, bizga yuboring. Telegram manzilimiz ekranimizda. Ko'rishguncha, xayr. Malikadan eshitgan yangiliklarimdan eng yoqqani Yevropa til bayrami nishonlanishi bo'ldi. Ha, til o'rganishga bo'lgan qiziqishni, intilishni oshirishga o'z hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Albatta, menda bir savol paydo bo'lib qoldi. Ustozlar va murabbiylar kuni boshqa davlatlarda qachon nishonlanar ekan? Menimcha 1 oktyabr sanasida faqat O'zbekistonda ushbu bayram nishonlanadi. Kel, meni qiziqtirgan savolga javobni mana shu lavha orqali bilib olamiz. Qani ketdik. Dunyoning barcha mamlakatlarida istisnosiz o'qituvchi eng hurmatli kasblardan biridir. Aziz bolajonlar, barcha davlatlarda o'qituvchi va murabbiylar kuni qaysi sanada nishonlanishiga qiziqyapsizmi? Agar qiziqsangiz, hozir biz sizga barchasini aytib o'tamiz. Biz boshladik. Rossiyada o'qituvchi va murabbiylar kuni 5 oktyabr sanasida tantanali ravishda nishonlanadi. Braziliyada o'qituvchilarni sharaflash rasmiy ravishda 1827 yil 15 oktyabrdan boshlanadi. Germaniyada 5 oktyabr, Misrda 28 fevral, Ispaniyada 29 yanvar, Meksika 15 may, Turkiya 24 noyabr va Yamayka 6 may sanalarida o'qituvchi va murabbiylar kunini nishonlaydi. Barchamizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasida o'qituvchi va murabbiylar kuni 1 oktyabr sanasida nishonlanadi. Bu yerda ham sana rasman ishlamaydigan kun deb e'lon qilingan va bayram keng miqyosda nishonlanadi. Ko'rib turganimizdek, dunyoning har bir burchagida o'qituvchilar kunini nishonlashning o'ziga xos xususiyatlari, shuningdek, bu kun bilan bog'liq o'ziga xos ramziy ma'nolari mavjud. Imona, esingdami? Biz o'zimizning Telegram sahifamizda fleshmob o'tkazayotganimizni e'lon qilgan edik. Ha, esimda. Men ham ishtirok etdim.
Voy, men ham videoyu o'rgandim. Bilmaganlar uchun flashmob mavzusi mening birinchi ustozim. Bolalar ham videolar yuborishdimi? Albatta yuborishdi. Unday bo'lsa, ko'raylik vaqti ketkizmasdan. Marhamat, tomosha qilamiz. Salom bolajonlar, meni ismim Munisa xon. Bugun ustozlar kuni. Mana eng birinchi ustozim bu oyim. Sizlarning ustozlaringiz kim? Oyijonim, sizni barchamiz bilan tabriklayman. Sizni qo'yman. Hayır. Barcha davlatlarda bayram har xil o'tkazilar ekan. Ha, ammo maqsadi bir xil bo'ladi. Ustozlarimizni ulug'lash va ularga minnatdorchilik bildirish. Bayram bilan biz ustozlarni tabrikladik, ammo do'stlarimizdan ham ustozlarga bo'lgan tabriklarni eshitsak nima deysiz? Yaxshi bo'lardi. Ustozlarimizga qancha rahmat aytsak, shuncha kam. Menimcha sport bilan shug'ullanmayotgan bo'lsang kerak. Chunki sportni unaqa unchalik yaxshi ko'rmayman deb. Agar sportni yoqtirmasang, mana shunday uyqusirab yurasan. Keyin baholaring ham pasayib ketadi. Keyin o'z kasbingni ustasi bo'la olmaysan. Ko'rdingmi? Birgina sport bilan nimalarga erishish mumkinligini? Ha, to'g'ri aytyapsiz. Kel, sport mashqlarini birgalikda tomosha qilamiz-da. Balkim senda ham ishtiyoq paydo bo'lib qolar. Mayli, kelishdik. Bizda hozir sport sahifasi. Birgalikda tomosha qilamiz. Assalomu alaykum. Har kuni ertalab zaryadka qilishimiz kerak. Sog'lom bo'lasiz, menga o'xshab. Bo'ldimi? Tomoshabinlarimiz bilan xayrlashsak ham bo'ladimi? Nimadir qop ketmadimi? Menimcha yo'q. Yo'q, qaysidir sahifa esimizdan chiqib ketyapti. Nima edi? Ha, bizni jajji muxbirimiz Nargis ham bor-ku. Voy, sog'olsa ob-havo sahifasini o'tkazib yuborardik.
Yaxşı eslatdik. Ha, keling, bizni quyosh chamiz. Nargizning lavhasini birga tomosha qilamiz va ob-havo haqida bilib olamiz. Salom, salom aziz barakallar. Yana men Nargiz sizlarga ob-havo haqida gapirib beraman. Kelasi hafta juma kunigacha havo menga o'xshab quyoshli bo'ladi. Shuning uchun bog'cha va maktabingizga borayotganingizda xohlagan kiyimingizni kiyib ketishingiz mumkin. Lekin qo'lingizga qalin kiyimingizni olishni ham unutmang. Ammo kechasi 12 gradusga sovuq bo'ladi. Oyna va derazalaringizni yopib qo'yishni unutmang. Bo'lmasa kasal bo'lib qolishingiz mumkin. Ha, aytgancha 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan barcha ustozlarni tabriklayman. Shu bilan birgalikda o'zimni boshchapamni ham tabriklayman. Bugungi aytmoqchi bo'lgan gaplarim sizlardan iborat. Kasetingiz doim quyoshda charaqlab tursin. Xuddi menga o'xshab. Nargislar yaxshi ko'rar, hammangizni yaxshi ko'rar. Do'stlarim, bugungi dasturimiz shu nuqtaga yetganda yakunlanadi. Ha, afsus. Biz sizlardan har doimgidek yangiliklarni va yangi xabarlarni kutib qolamiz. Albatta, bizni Telegram manzilimizga yuborishni unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr!